Neyse ama ki oldu ya ki. Peki ben gerisi sol düz dokuna yatırdı. Ya yakışı mı? Yükrüştü oldun. Bak üç dokunayı borarım ya ki. Yok yok yok. Bırak. Peki. Ben yakışı mı? Kim olsun bu oraya? Ben yok mu hepsi ak oldu? Seni yemişlerin kop gitti ya oraya. Ben bunu oraya buldum. Ben bir yani zekeyi. Seni yemişlerin kop gitti ya oraya. Yok. Ben yakışı mı? Bırak şu yükrüm. Kim? Nasıl takılmaz? Sen dostunuz kurtarma yaptım akıb. Yok yok. Hazır anca yakışı mı? Ben yürüyün. Oturacağım burada. Oğlum. Oturacağım burada. Tamam. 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 Bu gaplarni o'ylab gapirib olsam-mi? O'ylab gapirib olsam-mi?
من اوکم که پول قرضگی برگنم یک ادم اوز اوکسی هم قرضگی پول برده من سندم کلده این اشلتگی یه اویلاب گبر یکمان ده من کلم شلمسه شو گبرده سیزگی ایتر مدم دادسی اوزا قیمارد ترگم بوسیگ ای ادم لچه قز فرزنده بوگنده تغولشدن سپگی سرپایی غده قز از یدنچ سنفگه چکده خالی سپگی بیده تلا آگنیزم یوک دادسی قز ازد شازدام من اغلیز ده کانترکتنی یارمونه دورگنمز خوگن یارمونه قچان دوریمز دورشمز گریکو شلانی ایستت درمسم سیزگی سیزی خیالیزگی هم کمین اوزغم نمالیگی ده بلمیسیز سیزگی نمه هیم بازگیم کمیمم بولم کمیمم بولم اگر ده من اروغم گی سیز قرض بیردگیم بوسیز باشم ده یانگا چاقسیز هر کنو سورم او سیز اروغیزگی قرض بیردگیم بوسیز او قرض بسکیم من نگه قرض بمسکیم قرض من بارم او سورمدن سوریمم خالی قید بیردم بو گیتشت برمز ایکی بومی یشی اورمز ده ده بولده خلاسم مه بولده خلاسم مه یو یو مه اوف اوز قیر دارم کلدم هم یرگه قیر دارم کلدم شو اصاب چیکسم هم اوشه یرده یو ارمیم همه ده سنچه انا سیرالین گرگه خب سیرالین چیم اترک گرگه جو اینده گرگم کمه یبده دادسی نگه چونمیسیز اخی اخی من سیزی غمیزی یپمان کو اویلی یپمان کو سیلارنی اویلامیزی دبایده یپمان کو نگه نو توغری چونمیسیز منی سن هممانی اویلیسن سن چونکی اقللیسن داناسن سن قزیمیزنی اویلیسن اوغلیمیزنی اویلیسن منی اویلیسن اوزینی اویلیسن من بازم هیچ کمو اویلمی من چونکی من احماق من اوکمگم من سم اوکیگن سن آلی معلومات لیسن اوکتوچه سن اوکتوچه پیداگوگ سن پیداگوگ یوک دادسی چون ما یپسیز منی بینگه خرا بولده بولده خود بگبرن اینا یعنی منی اشت من اوزی کلیپ گلیشمدن سن خفاقی میگیندیب چشمی چشمگی خویب صبر قیلیپ تورگندیم لیکن سن بوگن نالایقسن بیلیپ قوی نالایقسن شونقا موامانی حل قیلیش اورنیگی فقط سیگارت چکن ایز چکن سنی بو گپلارینی سیگریت چکیب خزم کمسم باشقا نرسه بلن خزم کلش قیم اوزو سیگریت چکیشنی هم کم ایترگردم سانه بو گبلر این نکی گن یوک کن باسم هم آشب گیتر سانه کشینی هم جده ایخشی بلن من مکتب که بارسن باراله من هم دو گوچه والی نه دیسن اوزو یوک دو چلا خانه سیکر بارم قیمت کنشتن نرگه اوت میسن سن مسافرچیلی نمالگینی چونر بدی مسافرچیلی نمالگینی بلر بدی اوز این ایش وقتی اینی توگتی بسیم بولده کلسن اویده سقنه اوترسن مسافرچیلی نه نانانی ایمن دسی چینترلدن بسیم تو کلیپ شده خاطر شونه تشونسن مه سن؟ شونه بلسن مه؟ من اینه تشون گندرسن مینه؟ السلام علیکم عدی جان علیکم السلام درسن تو گندم؟ قنه بیتی کوری یعنی تلفن مه؟ یعنی قیرده؟ سوا خلشت کی؟ دادم تلفون گلدنه بطرب سم آیا نمه دیگنیز بو یخشه گپ قیتر شیم برگم بسن
Ne dedem geldiler mi? Ha, geldik. Vay! Aleyküm asalam, vay asal kızım bana, yakışma rahmet. Çok geldiniz. Hoş geldim. Uzun yakışım sen? Ha. Okuşların yakışı mı? Bizimkisi yakışı mısınız? Ha, sizi yakışı koramadı. Benim seni yakışı koramam kızım. Yo'qchilikni o'rni qachon to'lar ekan? Qiynalib ketdim. Agar o'sha yerda menga biror qorxol yuz berganida bolalarim holi ne kechardi? Dardga chalinishim meni xayolimga keldimi? Ey Xudo. Mana shu go'dak farzandlarim uchun meni jonim asra. Yo'qchilik, yo'qchilik. Qachon bu yo'qchilikni o'rni to'lar ekan? O'zga yurtda ishlash jonimga tegdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Esanoman javobingizmi? Xabar bermabsiz, keldim deb aka. Eshitdik? Yo'q, xabar berardim. Bugun kelib turibmiz, bugun keldim. Ha, shu oldilarimizni kelgansiz eshitib bir kirib o'taydim. Xafraylik. Bilasmi, ukajon? To'g'risi, u yoqda mazam bo'lmadi. Shuning uchun majburlikdan keldim. O'zicha, aka, kimni ko'rsang shunaqa-da? Sabrmi? Yo'q, shu qarzni qaytara olmaydi-da. Foiz ko'paygandan keyin. Yo, mazasi mi qoladi? Yo, kimidir o'tib qoladi? Yo, bir boshga kulfat tushadi, biz tushunishimiz kerak. Menki tushunaveraman. Vaqt o'tadimi? Foiz ko'payadimi? Qaytarishga qiynalibdi, ko'paygan qarzini. Yana qiynalib qolib, tilxat yozib bergan, sutma-sut ovora bo'lib yuradi. Keling, uka. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Nima qilyapti? Men siz aka degan bo'lsam. Adasi kim bu? Bu odamdan qarz olganman, oysi. Shunga maslahat qilgani kelibdi. Nega qarz olasini? Qanaqa foiz haqida gapiryapti hozir bu? Odam odamga ish tushadi, qarz oladi-da, keling. Xo'p, siz nega foizga berasiz? Uka, yaxshi emas. Bu foizga pul berish. Axir bu gunoh-ku. Tish chiqadi-ku. Foizga qilmang. Keling, tirikchilikda aytilgan gapni eshitganmisiz? Bu mening tirikchiligim. Men bilan bola chaqa boqaman. Bir ikkinchidan qarz munosabatni buzadi. Shunchaki qarz bersangiz, qaytarishingiz kelmaydi odamlar. Tushunyapsizmi? Foizdan qo'rqib, beradi foizga deb bersangiz, qaytaradi pulni. Aka, berdingiz. Mashhur. Sen ikkilanishga aralashmagin. Bor ishini qilgin. Ukajon. Men ertaga uyingizga o'taman. Nechaga? Uyingizda bemalol gaplashamiz. Peshindan keyin borsam bo'ladi? Bo'ladi. Bo'pti, albatta o'taman. Xo'p, kutaman. Xo'p, sog' bo'ling. Yaxshi, tilxat yozgansiz. Sudlashib yurmaydi, aka. Bo'pti, bo'pti, xo'p. Dadasi qanaqa qarz, qanaqa foiz, qanaqa tilxat, qanaqa sud? Nimaga foizga qarz olasiz? Sen orzu havaslaringni deb shu odamdan qarz olishga majbur bo'ldim.
Sinam, sen hapa bulma. Ulan şunca kendinden bir konuşmayın. Şunca az gene tartışış yaptı. Sen bulan gelip ağabeyim mi? Dersini de konuşur mu değil? Kirlersin, dersini kurarız. Seni yoldan geçelim. Fayzullah! Oğlum var, Farhat ekin geçiyor. Şeker, un, non çıkın. Yani? O kadar yiyemem de durup silah bu. Narsa bir şey... Can getirdi şu Farhat ekinden kaz bir avuç. Man genime değilsen! Man nama kılıyım hazır. İltimos qilgan pulimiz bo'lsa beramiz. 1 kilo shakar, 1 kilo un, bitta dona non olib kelib turgan iltimos qildilar oyim degan o'g'lim. Bo'pti, mayli qo. Bora qo. Bo'pti, mayli. Tezroq borgin. Tez olup çıkan bolan, tez tez narsa pişiremen diye yotaman mazan bu mu yaptı man? Halk nerede fazla? Ayı? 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 Assalamu alaikum, yaşlı mısınız? Haa, rahmet. Vaktiz var mı ayı? Sıkılıp gittim. Erim kaytıp gitti de. Ha, Rusya'dan kaytıp geldi. Bro bu mastan kaytıp geldi ya. Ona karz olup gitgendi ya. Bilmiyim annege kaytıp. Yok mu geldi? Ha. O'tgan safar yaxshi pul topgan edi. Yaxshi pul topib olib kelgan edi. Qarzlarimizdan qutilgan edik. Endi bu safar ukasi ergashdi dek. Shu qarzini yana ikki barobar qilib ukasini ham sudrab olib ketdi. Shu ukasi qaytib olib kelgandi. Ha? Kim olib keladi? O'tgan yili borib keldi-yu ishlab. Jimgina borib ishlab keldi-yu ona. Endi bu ukasi aytgandi. Boshqa kim aytadi? Boshqa nimaga keladi? Ukasiga yoqmagan, tekin xorku, tayyoriga ayyor, olib kelib berganini yeydi. Bilmadim, oyi, bilmadim. Shunaqa uyalib ketyapman qo'shnilardan, shunaqa uyalib ketyapman. Voy, bittam emas. Nevarizam, hozir Fayzullohga bor, Farhod akaga chiqib magazindan un, shakar olib kelgin desam, uyalmoqdi. Uni ham g'ururi bor, kichkina bo'lsa ham ona. Yo'q, yo'q, chiqib ketdi. Endi ular bergani bilan qachongacha qarzga berishadi? Yo'q, opa. Yo'q, o'zimni bosib olganman. Yo'q. Nimaga? Hecham janjal qilganim yo'q. Nimaga? Yo'q, baqirmadim. Baqirganim yo'q, bolalarni oldida hecham baqir chaqir qilganim yo'q. Endi to'g'risi ham de, ona qayoqdan topadi shuncha pulni? O'tda ishlab kelaman deb bir oy ichida qaytib kelgan bo'lsa. Foizga olmagandir. Yo'q, jabunchalik ahmoq emas, Yo'q. Qanaqasi? Yo'q, erim, jabunchalik. Bilmasam yana bilmadim. Maqtayvermay. O'zini haq deb qarab turibdi. Qarzi qana qilib to'laymiz desam, haq deb qarab turibdi. Go'yoki men aybdor. Bu haq, man noto'g'ri gapiraman, bu to'g'ri gapiryapti. Onasi ham g'indimaganini qarang. Bilmayman endi. Mana nima ishim bor?
to'laydi qarzini. Och o'tiradi. Och o't nima pishirib beraman? Yo'q, hozir magazindan berib olmagan bo'lsa, nima pishiraman? Yo'q. Quruq xo'rda ichib kun o'tadi endi. Ey buqtoyi, siz ham tushunmadingiz meni. Buqtoni. Xo'p. Hammasiga bitta man balo gardonmi endi? Ha? Keldinglar. Nega olib chiqmading? Faqat kelib yo'q ekan. Yo'q ekan? Yo'q ekan dema. U o'zini yo'qman deb aytvorgan. Charchagan qilib qarzga berib narsalarni. A, ukasi yetdimi, yo'qladim? Shu shogird ishlardi-ku. Etmadingmi? Yozib qo'ying daftaringizga, yana beramiz. Bitib qolmadi mana. Yo'qchilik qursin, yo'qchilik. Qo'li qo'shdini oldida ham sharmanda, sharmanda bitti nonga puli yo'q. Nima bor edi kelib Toshkentga? Bor darsingni qil. Yaxshimisiz? Ha, men yaxshiman. Qon bosimingiz oshmayaptimi? Ha, yo'q, ancha yaxshiman. Bezovta qilmayaptimi? Ha, yo'q. Rossiyadagi vrachlar davolab qo'yishdi-yu. Yaxshi keldingiz, mana Bolibjon. Assalomu alaykum, kelinlar. Yaxshimisiz? Jiyanlarim yaxshimi? Bo'ladi. Eplayapmiz. Amallab, chidayapmiz endi. O'zingiz yaxshimisiz, uydagilar yaxshimi? Rahmat. Juda yaxshi. Salomat bo'lishing. Kecha kechki yana sababli ular bilan tayinli gaplashishga vaqtim bo'lmadi. Charchab qolgan edim shekil. Shunga ertalab turishim bilan to'g'ri gap ekan. Vaqtim bo'lmadi deb yaramadi. Yaxshi. Maylida. Endi nima qilmoqchisizlar? Rossiyaga borib bir oyda qaytib keldinglar. O'zi bormasanglar ham bo'larkan, qarzga botganinglar qoldi. Ey, mashhura. Shu gaplaringni bo'ldi qilasanmi yo yo'qmi? Bo'ldi qil. Nega nuqulman gap boshlaganimda og'zimga urasiz-a? Bu uyda meni hech kim eshitmaydi. O'tgan yili borganingizda yaxshi pul topib kelgandingiz, bu dadasi. Bu yil bo'lsa mana qarzga botib ketdim. Yaxshi bo'lsa, qotta qiz bo'lib qolsam. Jiyani nasıl bu arada kız bu? Anca böyle durma ya. Ay can edin az dersine karışmayın. Varken kettalar gepleşirken de keyin yordam veremem. Şimdi ne makulamız dedesi? O siz borsiz bolardı bu yılanmışı. İşle yana. Meni gapimni olganingiz yo'q. Qarzga botganingiz qoldi. E, o'zingni olsinglar! Boshingni qil! Meni ishlarim bor. Do'stlarim ham uzr kutgan. Mayli, men ketib qolay. O'zi hozir kelding kunga. Ishlarim bor, o'tirmaysan. Mana qalat deb yana kelarman. Mayli, ishlaringni rivojlantirasiz. Yaxshi o'tiringlar. Kimin yanına oturadigan bu? Olib. Nega qara mashhura? Senga oxirgi marotaba tushib qolaman.
tushunmagan, bilmagan narsangga mahmadalar yiqmagan. Tushunmagan bo'lsa tushuntiring. Men ham odamman, tushunaman-ku. O'ta. Tushuntiraman, o'ta. Borgan kunimizdan boshlab nimagadir o'zimni yomon his qila boshladim. 10 kun shu ahvolda ishladik. Keyin mazam qochishni boshladi. Boshim aylandi, ko'nglim aylandi. Xullas, o'zimdan ketib qolman. Ko'zimni ochsam shifoxonada yotibman. Ko'zimni ochsam, qarasam yonimda ukam. Xullas, doktor aytibdi, uyiga borib ozgina dam olsin, ishlayverib ancha charchabdi debdi. Davolanmasa bo'lmaydi debdi, mashhura. Tushunyapsanmi? Bilasanmi, o'sha shifoxonada xayolimga nimalar keldi? Faqat Allohdan so'radim. Ey Xudo, jonim nasri, agar shu yerda o'lib qolsam nima qilaman? Bolalarim, oilam bor deb Xudoga iltijo qildim. Birinchi bo'lib ko'z oldimga sen kelding, mashhura, sen! Narsam, ukam meni bu yerdan qanday qilib olib ketar ekan deb qo'rqdim, mashhura. Chunki odamni boshiga bir ish tushganda, bir dard kelganda Xudoni eslar ekan. Men ham o'sha odamlarning qatorida ekan. Kez bundog'im, nuqul ukamdan kamchilik topardik. Uni menga yomon ko'rsatardik. O'sha o'zga yurtdan shu yergacha ukam meni olib keldi yonida. Qanchalik menga mehr oqibatligini o'sha yerdan shu yerga kelguncha bildim. Kechiring dadasi, ko'zingizni oching, Fayzulla!